Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, mana gipsokarton patologlar fasonlari, narxlari haqida aytib o'tib ketamiz, azizlar. Mana shu fasonimiz qanchadan chiqqan? Metr kvadrat usta haqida hammasi. Fason 45000 dan baholanadi. 45000 mana shu fason bo'lgan, ha? Gipsokarton o'zi. Ha, gipsokarton o'zi. Usta ishlovi boshqacha narx bo'ladi, boshqa narx bo'ladi, ha? Adilgas. Gipsokarton mana shu ko'rinishi 45000 dan qilingan ekan. Mana o'z boshqa xonalarimizdan ko'rsatib o'tib ketamiz, narxlar haqida. Nechi 6 mi, 5 mi? 6 ga. Ha, 5.5 ga 3.5 ga xona. 45000 dan usta haqqi bo'lgan. Adilkasi. Adilkasi qancha edi hozir? Adilkasi endi 10 sifatlab. Ha, 25 30 ming atrofida bular. 70000 ga tushadi-da mana shu. Qo'yilmagan holatda. Ha, ol yana bor, ha? Ha, hali ostiklar qo'yiladim, gul qo'yiladi. Ostiklar bilan gul qo'yib, ichiga patsetka qo'yiladi. Ha, patsetkalar qo'yilsa, yana 2-3 xil yonib, ha, ishi bor ekan hozir. O'sha shifokorga bilan biroz tanoq qo'yilgan, svetchalar joylashtirilgan, bu boshqa narsa qilinmagan. Ha. O'sha bundan 45000 mi? Usta haqqi? Ha, bo'lchinan. 70000 ga tushar ekan, nima shu kvadrat? 25 u bo'lsa 70000 ga tushar. Mana shu xonamiz 5.5 3.5 ga xona ekan. Ha, ranglash bo'lmagan, oppoq qilib qo'yilgan, ha. Yana ishlari bor ekan, xohlagan fason qilib berishadi. Gipsokarton, MDF, Dekor Plus, plastik murojaat qilaverasizlar, telefon raqam qo'yamiz. Qani ketdi? İşgəlməz, işgəl çıxışım gəlməz, bunu gəlməz.